Biz aynı damda Şırın şahırdamız. Sırdaryo ıstıklık elektr stansiyası aksadorlik cemiyeti de bugünkü kunda 500 yakın hatın kızlar türlü vazifalarda faaliyet yurtmoqda. Energetika tizimida kechani kecha, kunduzni kunduz demay mehnat qilayotgan hatın kızlarımızning xizmatlarini har qancha etrof etsak arziydi. Aynı damda biz Sırdaryo ıstıklık elektr stansiyasidamiz. İş jarayonlari qizg'in, texnikalarning ovozi balandligi bois biz suhbatimizni aynan korxona binosida olib boramiz. Bunday deyishimizga sabab bor. Negaki bizda qahramon bor. Barno Pardayeva mana 23 yildirki kran mashinisti sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Aynı damda biz ularning fikrlari bilan o'rtoqlashamiz, faoliyatlari bilan yanada yaqinroqdan tanishamiz. Barnopaning o'zlari, assalomu alaykum Barnopa. Bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat. O'zlaringa ham muborak bo'lsin. Bayramona kayfiyatda suhbatda davom etamiz. Barnopa, mana siz 23 yildan buyon ushbu korxonada kran mashinisti sifatida faoliyat yuritasiz. 32 metr balandlik, 65 ta zina. Buni har kuni zabt etish. Bilasiz, bugun hozir shaxsan tasvirchi bilan birgalikda kadr olish jarayonida aynan bu zinalarni band etdik. 32 metr balandlikka chiqdik, biroz charchab qoldik. Lekin sizda bu jarayon har kuni kechadi. Qiyin emasmi? Qiyin emas. Biz o'zi o'rganib ketganmiz. Ancha 23 yildan beri shu ish faoliyatini yuritib boraman. Lekin charchamayman, o'rganib qolganman. Aynan kran mashinisti. Nima uchun bu kasbni tanlagansiz? Bunga asosiy sabablar nimalardan iborat? Kran mashinisti kasbini tanlashim televizorlarda ko'rganman, o'shancha qiziqqanman, eshitganman. Begavatda shunaqa o'quv markazi ochilgan. Keyin o'quv markaziga borib, 6 oy kursda o'qib, keyin kelib ish faoliyatimni boshlaganman. Mening birinchi ustozim Asqar va Nasiba bo'lgan. O'sha Nasiba opadan o'rganganman. Birinchi qo'rquv bo'lgan, qo'rqqanman, juda ham hayajonlanganman, qo'rqqanman. Asta-sekinlik bilan qo'rquvni yengganmiz. O'rganganmiz endi hozir. Aynan kran mashinisti bo'lish uchun soha xodimida qanday xislatlar talab etiladi? Kran mashinisti bo'lish uchun faqat diqqat e'tiborni bir joyga jamlagan holda ishlashingiz kerak, chalg'imasligingiz kerak. O'shaning uchun kran mashinisti kasbini tanlaganingizda faqat diqqat e'tiborni jamlagan holda bitta e'tibor ishlayotgan joyingizda faqat o'sha ishlayotgan jarayoningizga qarab ishlashingiz kerak, chalg'imasligingiz kerak. Tevarak atrofga qarab, chalg'ib ishlash umuman bizga to'g'ri kelmaydi kasbimizga. Kasbingiz biroz og'ir, mashaqqatli, lekin shu bilan birgalikda qiziqarli. Aynan Barnopa, umuman mana shu kasbingizdan afsuslanish holatlari bo'lmaganmi? Yo'q, hech qachon bo'lmagan. Men kasbimni juda sevaman, qadrlayman. Bu kasbim orqasidan farzandlarimni uyli joyli qilaman. Mana xudo xolasa bu yil uylar qurganman. Erkaklar bilan barobar yerkamardosh bo'lib ishlash menga juda yoqadi. Yaxshi kasbimdan faxrlanaman. Qiyinchilik yo'q. 23 yil bu qisqa vaqt emas va mana shu yillar davomida siz ko'plab shogirdlar ham yetishtirdingiz, to'g'rimi? Ha, Nigoraxon, to'g'ri aytasiz. Ko'plab shogirdlarim bor. O'zimda ustozlarim bo'lgan, hozir shogirdlarim ham bor. Birgalikda ishlab kelyapmiz. Demak, shogirdlarga o'zingizning kasbingizning sir-asrorlarini o'rgatib kelyapsiz. O'rgatib kelyapmiz. Barnopa, e'tiborli tomoni mana biz biroz avval mana shu muloqot avvalida hamkasblaringiz bilan ham suhbatda bo'ldik va ushbu kasbni tanlashingizda sizning turmush o'rtog'ingiz qo'llab-quvvatlagan ekanlar, shaxsan bu sohada tahsil olishingiz uchun imkoniyat ham yaratib bergan ekanlar. Bu qanchalik to'g'ri? To'g'ri, to'g'ri. Xo'jayinim, turmush o'rtog'im o'zi markazlashtirilgan ta'mir sexida usta bo'lib ishlaganlar o'sha paytlarda, keyin men qo'llab-quvvatlagan, o'zlari olib kelganlar shu sohaga, hozir ham qo'llab-quvvatlaydi. Uch nafar farzandim bor, ular ham qo'llab-quvvatlaydi. Bu kasbimdan hech qachon afsuslanmayman, faxrlanaman. Mana hozir ushbu korxonada mehnat qilyapsiz. Korxonada xotin-qizlar uchun qanday sharoitlar, imkoniyatlar yaratilgan? Korxonamizda hozir xotin-qizlar uchun juda katta imkoniyatlar yaratilgan. Hamma shart-sharoitlar bor. Rahmat aytamiz, rahbariyatlarga juda katta rahmat aytamiz. Hamma sharoitlarimiz yetarli. Kuni kecha 1 mart kuni davlatimiz rahbari xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida video selektor o'tkazdilar va tan olish kerak Barnopa, xotin-qizlarimiz uchun keng imkoniyatlar eshigi ochildi, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz. O'zim ham ko'rdim televizorda, juda ham faxrlandim. Juda katta to'lqinlanib ketdim, haqiqatan ham juda ham to'lqinlanib ketdim. Hozirgi sharoit ayollarga qilayotgan sharoitlar, yoshlarga, ayniqsa yosh qizlarga qilayotgan sharoitlardan juda ham faqat qaytadan yosh bo'g'ilarimiz, o'qigilarimiz kelib ketdi. Juda yaxshi. Rahmat prezidentimizga juda katta rahmat aytaman. Shu O'zbekistonda tug'ilib o'sganimga, shu mamlakatda yashayotganimga, shu stansiyada ishlayotganimga juda ham faxrlanaman, juda ham g'ururlanaman. G'ururlanasiz. Barnopa, ayol kishining baxti nimada deb o'ylaysiz? Ayol kishining baxti
Yurtining tinchligi. Birinchi, yurt tinch bo'lsa, oilasi tinch bo'lsa, ishi, kasbi bo'lsa, farzandlarining baxt kamolini ko'rish men shunday deb tushunaman. Shu o'rinda albatta sizning mana shunday darajaga yetishingizda shogirdlar ham yetishtirdingiz. Albatta ustozlaringizni ham, hissalari katta ustozlarni ham keling bir eslasak. Ustozlarim juda ko'p bo'lgan. Rahman va Qurbonova ustozimlar, bittasi mana Asqar va Nasiba. O'lish bor edi, O'lish boy davlat akalar, ular hozir hammasi nafaqaga chiqib ketdilar. O'shalardan juda katta sir-asrlarni o'rganib kelganman. Kran sohasi bo'yicha. Tushunarli. Mana hozir korxonada sizning ish faoliyatingiz, bir kunlik ish faoliyatingizni to'g'risi kuzatdik, jarayonlar bilan xabardor bo'ldik. Umuman olganda, har gal shu korxonaga qadam qo'yganingizda, kran mashinisti bo'lib faoliyat yuritganingizda, kranni boshqarganingizda qalbingizda nimalar kechadi? Qalbimda bilmasam, o'rganib qolganman. Hozir hech qo'rquv, hech narsa yo'q. Juda mazza qilib ishlayman, dildan ishlayman. Ayol kishiga to'g'ri kelmaydi. Bu biroz qiyinchilik, mashaqqati bor deyishadi. Shundaymi? Yo'q, unday emas. Hamma narsani o'rgansa bo'ladi. Hozir hamma narsa ayollar bilan erkaklar teng barobar ishlayapti. Hozir yaxshi. Bemalol qo'rqmasdan ishlay olaman. Demak, barchasi uddasidan chiqsa bo'ladi. Bo'ladi. Hamma ish uddasidan chiqsa bo'ladi. Rahmat. Barnopa, bayram tabriklaringiz. Bayram tabriklarim butun O'zbekiston xalqini bayram bilan, bahor bayramim, ertangi bo'ladigan 8 mart bayrami bilan stansiyamiz xodimlarini, butun ayollarni chin qalbimdan tabriklayman. Sog'lik, salomatlik tilayman. Bizga suhbat bo'lgan, ya'ni bizga suhbatdosh bo'lganingiz uchun minnatdorchilik bildirib qolamiz. Guvohi bo'lyapmiz korxonada ish jarayonlari qizg'in. Barnopa, demak, jarayonda davom etishingiz mumkin. Sizga albatta sihat salomatlik tilaymiz. Bayram bilan tabriklaymiz. Rahmat. Albatta, bugun xotin-qizlarimiz uchun barcha imkoniyatlar eshigi keng ochilmoqda. Demak, Barno Pardayeva mana shu kasbni tanlaganidan, ayollarimizga qaratilayotgan yuksak e'tibordan juda mamnun. Shubhasiz, bu e'tirof xotin-qizlarimizni yanada kuch-quvvat, g'ayrat-shijoat bilan ishlashga undaydi. Bayram muborak bo'lsin. Nigora Hakimova, Jamoliddin Rahmonqulov, O'zbekiston 24 telekanali uchun maxsus.